Bugun qanday ovqat tayyorlaymiz? Yassaoshami. Aliment o'zi nima? Mablag' pul. Faqat otadan undiriladi deb o'ylashadi. Hech qayerda ishlamasa. Bir uyda yashab tursa ham yoki nikohdan ajratmasdan turib ham. Shunaqa ishda ko'rganmisiz? Aliment to'lovchi chetga chiqmoqchi bo'lsa, kimdandir ruxsat olish kerakmi yoki shart emasmi? Chetga chiqib ketadi, aliment to'lamay qo'yadi. 5 yilligini to'lasa, farzandlaridan ham ota-onaga nisbatan aliment undiriladimi? Isnod sifatida ko'rinadi. Men ovqat pishirishdan o'rganyapman. Juda ham ko'rinishi ishtahani ochyapti. Alimentni qancha vaqt to'lamay yursa, javobgarlik bor. Buni javobgarligi bor. Aliment to'lash qachongacha davom etadi? Aliment to'lovchidan biri vafot etgansan. Aliment mavzusi juda ham qiziq mavzu, dolzarb. Menda bir zo'r taklif bor. Adliya vazirligini huquqshunos oshxonasi ko'rsatuv bor. Shu ko'rsatuv navbatdagi sonni aliment mavzusi olsak nima deysiz? Bu juda ham yaxshi taklif deb o'ylayman. Chunki hozirgi kunda oilaviy nizolarimizga eng ko'p uchraydigan aliment masalasi. Bo'lmasa, ko'rsatuv olamiz, kelishib qo'ying aka. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun huquqshunos oshxonasi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Bugungi mavzuyimiz aliment mavzusida bo'ladi. Mutaxassis sifatida fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudining sudyasi Esanov Humoyin tashrif buyuradilar. Mana Humoyin aka, sizga aytgan huquqshunos oshxonamiz mana shu bo'ladi. Bunaqa jazirama issiqda, muzdek suvni bo'yida boshqacha bir shijoat beradi odamga. Albatta, yoqdimizmi? Yoqdi. Aynan sovuq suvni qo'yib, albatta. Xo'p, demak, Bunyod aka, bugun qanday ovqat tayyorlaymiz? Yassaoshami tayyorlaymiz bugun. Nima qilishimiz kerak? Birinchi go'shtni boshlaymiz, keyin sabzavot, piyoz, o'shandan boshlaymiz. Agar rozi bo'lsanglar, men go'sht o'rg'asam. Yo'q. Siz sabzavot, ha? To'g'rilab beramiz. Mana kelib sekin. Go'shtni maydaroq qilib to'g'rayveramiz, ha? Maydaroq qilib. Sabzavot qanaqa to'g'raydilar? 3 burchak qilib to'g'raymiz. Bola sizni to'g'rab turguncha men qozondan xabar olib kelaman. Aha, bu yog'ini qoyillatamiz. Yoqdimi oshxonamiz? Juda ham yoqdi. Ayniqsa suv bo'yida bo'lgani juda ham chiroyli ekan. Aliment o'zi nima? Shu vaqtda tushuncha berib o'tsangiz. Aliment bu voyaga yetmagan bolalar uchun ixtiyoriy ravishda moddiy yordam bermaydigan ota-onadan sudning halqovi qarori yoki sud buyrug'i asosan undiriladigan aliment deyiladi bu. Ya'ni mablag' pul. Mablag' pul. Ana ko'pchilik o'ylaydi, aliment faqat otadan undiriladi deb o'ylashadi. Siz ota-onadan deb aytib o'tdingiz-da. Shunda demak, bu fikr noto'g'rimi? Faqat otadan undiriladi deb tushunish? Bu to'g'ri aytdingiz. Ya'ni bu yerda aynan fardo otadan undiriladi degan jumla to'g'ri kelmaydi. Ya'ni bu yerda ota yoki onadan voyaga yetmagan farzandlar uchun voyaga yetgunga qadar moddiy yordam undiriladi. Bir uyda yashab tursa ham yoki nikohdan ajratmasdan turib ham aliment undirish to'g'risidagi talab bilan sudga murojaat qilish huquqi bor. Aliment to'lovchi ota yoki ona hech qayerda ishlamasa unda qanday tartibda belgilanadi aliment? Misol uchun, men biron joyda ishlayman. Men farzandlarim uchun aliment undirish belgilandi. Demak, bitta farzand uchun 4dan 1, ikkita farzand uchun 3dan 1, 2, 3 va undan ortiq farzandlari uchun 2dan 1 qism miqdorida aliment undirish belgilanadi. Misol uchun, siz 4 million oylik olasiz. Demak, 4 milliondan 2dan 1 qismi 2 million bo'ladi. O'sha 2 millionni ayolingizga farzandlaringiz 18 yoshga to'lgunga qadar o'sha pulning 2 millionni farzandlariga to'lab beriladigan summa hisoblanadi. Boy aka, bu juda ham bir chiroyli qilib to'rg'ayapsiz. O'zingizdan ovqat qilishga qiziqasizmi deyman? Rostini aytsam, ovqat qilishda uncha bilmayman. Chunki oilada bitta o'g'il bo'lib, uchta qiz, bitta o'g'ilman. Demak, oila qurganimga qadar singillarim, opalarim bo'lgan. Undan keyin ehtiyoj bo'lmagan. Ehtiyoj bo'lmagan o'rganish. Talabalik davri bo'ladi. Talabalik davrida ham o'zimni uyimda qatnab o'qiganmiz-da. Faqat o'qish bilan vaqtni o'tkazganmiz. Yaxshi, lekin bu bizni hozirgi ovqatimizga salbiy ta'sir qilmaydi degan umiddaman. Nasibimizga ta'sir qilmaydi. Shuning uchun ham siz go'sht asosiy masala sizga berib qo'ydim-da, sabzavotni o'zim oldim. Bu yoqdan xavotir olmang. Men biz oilada qiz farzand bo'lmagan, juda ko'p ovqat qilganman. Talabalik davrimizda ovqat qilardik. Yo'q, xavotir olmang. Alimentni bir yo'li to'lashadi. Oldindan to'lab qo'yishadi bir martada. Siz shunaqa ishda ko'rganmisiz?
U qanaqa bo'ladi? Tartibi qanaqa bo'ladi? Qanday hisoblanadi? Alimentni, demak, bir yo'la to'lash imkoniyati yaratib berilgan. Undiruvchiga o'sha farzandlari voyaga yetgan qadar aliment undirish talab bilan, demak, o'ziga murojaat qiladi. Agar taraflar o'zaro kelishsa, demak, majburiy ijro byurosi tomonidan o'zaro hal qilinadi. Agar taraflar o'rtasida kelisha olmasa, demak, qarzdor demak, shu farzandlari voyaga yetgunga qadar to'lanishi lozim bo'lgan aliment undirish to'g'risidagi talab bilan sudga murojaat qilish huquqi bor. Qarzdor birinchi majburiy ijro xodimlariga murojaat qiladi. Majburiy ijro xodimi murojaat qilgandan keyin majburiy ijro xodimlari uning o'sha aliment voyaga yetgan qadar qancha miqdorda aliment to'lashi summasini hisoblab beradi. Sud ko'rish jarayonida mana shu xodimlar, demak, undiruvchiga, demak, bir yo'la to'lab berish qarori bilan sud xalqi qarori chiqarib beradi. Aliment undirish to'g'risida sud hujjati chiqqandan keyin majburiy ijro xodimlari tomonidan qarzdorning O'zbekiston Respublikasidan chiqib ketish huquqini cheklab qo'yadi. Shuning uchun bular agar o'sha qarzdorlikni to'liq yopgandan keyin O'zbekiston Respublikasi hududidan chiqish, ya'ni o'zimizni xalq tilimizda aytgan zapret, taqiq degan zapretni o'sha bizning sud hujjatimizga asosan bekor qilishga asos bo'ladi. Umoyin aka, farzand deylik, xudo qo'rqitmasin, og'ir kasal bo'lib qolsa yoki doimiy davolanish kerak bo'lgan kasal bilan kasallangan bo'lsa, bunaq holatda qo'shimcha to'lov qilinadimi yoki o'sha ham barcha xarajatlar aliment miqdorining ichida bo'ladimi? Qanaqa yo'l tutiladi bunaq holatda? Bunday holatda oila munosabatlarini tartibga soluvchi oila kodeksimiz bor. Ushbu kodeksning 103 moddasida, ya'ni farzandlarda favqulodda holatlarda ota yoki onadan moddiy yordam berish bosh tortgan taqdirda undiriladigan favqulotdagi vaziyat, ya'ni qo'shimcha xarajatlar deyiladi. Farzand kasal bo'lgandan keyin uni davolatadi. Davolatgandan keyin ushbu davlatning farzandning ta'minoti uchun er va xotin teng majburiyatga ega. Ya'ni ushbu qilingan xarajatlarning 50%ini, demak, ayoli 50%ini turmush o'rtog'i qoplashi lozim. Ayol kishi qilingan xarajatlarni hammasini qiladi va o'sha hujjatlarni barcha tasdiqlovchi hujjatlarini yig'adi. Yig'ib ushbu qo'shimcha xarajatlarni undirish to'g'risidagi talab bilan fuqarolik sudiga murojaat qiladi. Sud ko'rish jarayonida farzandi qaysi doktorga borib ko'ringanligi, qanaqa dorilar iste'mol qilinganligi to'g'risidagi barcha hujjatlarni olamiz. Qancha qilingan xarajatning 50%ini, demak, ixtiyoriy yordam bermagan ota yoki onadan xarajat qilgan ota-ona foydasiga undirib beramiz. Sizda bo'lganmi? Shunaqa ish ko'rganmisiz? Ko'rganman. Farzandim kasal bo'ldi, davolatdim deb sud hujjatini taqdim qildi. O'rganish, demak, boya aytganimdek, kerakli, keraksiz hujjatlar hammasini taqdim qildi. Boyagi kvitansiyalar, aniqroq kvitans originalini so'raymiz. Misol uchun 10 millionni xarajat qildim deb aytdi. Endi bu hujjatlarga qarasangiz, haqiqatda 10 million. Ushbu holat bo'yicha, demak, poliklinikaga zapros qildik, dori-darmonga zapros qildik. Poliklinikaga murojaat qilganda, bilasiz, farzandlarda medkrishkasi bo'ladi. O'sha medkrishkada farzandi qilingan tashxis, muolaja, ismo qilgan barcha dori-darmonlar to'g'risidagi ma'lumot kiritadi. Uni ko'rish jarayonida esa 5 million xarajat qilganligi to'g'risida aniqlanib qoldi. Ayol kishiga otadan 2.5 million so'm miqdordagi qo'shimcha xarajat undirib berdi. Fuqarolarimiz o'sha narsaga amin bo'lishlari kerakki, qo'shimcha xarajatlarni yoki sud bilmay qoladigan fikr kerak emasda, qilingan real xarajatni bersa hech qanday muammo bo'lmasin, o'sha talab qanoatlantirib beriladi. Aliment to'lovchi chet elga chiqmoqchi bo'lsa, kimdandir ruxsat olish kerakmi yoki shart emasmi? Demak, chetga chiqqan taqdir boya yuqorida aytganimdek, aliment undirish to'g'risida sud hujjati chiqqandan keyin majburiy ijro xodimiga jo'natadi. Majburiy ijro xodimlari ijro hujjat ko'rsatgandan keyin birinchi o'rinda qiladigan ishi qarzdorni O'zbekiston Respublikasiga nisbatan chiqishga taqiq qo'yadi. Qarzdorligi bo'lsami yoki aliment to'lash to'g'risida qaror chiqsa bo'ldimi? Aliment undirish to'g'risida qaror chiqsa bo'ldi hozirgi kunda. Chunki ko'pgina holatlarda aliment undirish to'g'risida qaror chiqqandan keyin chetga chiqib ketadi, aliment to'lamay qo'yadi. Ijrochi uni yechish imkoniyati yo'q deydi yoki ayoli ijro hujjatini qaytarib olsagina taqdir bekor bo'ladi. Lekin ayol bunga rozi bo'lmaydi. Rozi bo'lmagandan keyin u sudga murojaat qiladi. 5 yilligini to'lasa yoki aliment majburiyatini ta'minlash uchun garov qo'yadi. 5 yillik muddatdan oldin to'lab qo'yib turib, qarzdorlik yo'q to'g'risidagi ariza bilan murojaat qilib, ijro etish va usulini o'zgartirish to'g'risidagi ariza bilan sudga murojaat qiladi. Qarzdorlik aliment bugunga qadar qarzdorligi yo'q va muddatdan oldin 5 yilligini to'lab qo'yadi.
ushbu to'lab qo'ygandan keyin sud uning arizasini ko'rib chiqib qanoatlantiriladi. Fuqaroning chetga chiqish qo'yilgan taqiqni bekor qilishga asos bo'ladi. Yana bir qiziq savol. Ayollar alimentni sobiq turmush o'rtog'iga qarshi qurol qilib olishadi degan fikr bor-da. Bu narsaga siz qanday qaraysiz? Qanaqa fikrdasiz? Ayollar misol uchun ixtiyoriy qachonki sudga murojaat qiladi? Qachonki turmush o'rtog'i ixtiyoriy moddiy yordam bermayotgan natijasida murojaat qiladi. Aynan qirol maqsadida yoki ataylab aliment undirish to'g'risidagi sudga kamdan-kam murojaat qiladi. 95-98%lar, demak, ya'ni turmush o'rtog'i er yoki xotin farzandiga moddiy yordam atayin moddiy yordam bermayotganligi, bolani tarbiyasida ishtirok etayotgan ona yoki ota moddiy tomonda qiynalib qolganligi natijasida ariza beradi. Masalalar deyarli tayyor bo'lib qoldi. Bir Qozondan xabar olamizmi? Nima deysiz? Haqiqatan borib ko'raylik, qani. Qolmayman Murod aka. Qalay bo'lyapti? Hop, qizidimi yo'g'immi? Yo'q. Hop, birinchi nima olamiz? Qo'sh olamiz. Mayli, buni men sotsam, shu yaxshi ko'raman-da. Qalay bo'ldi, Xonoyda aka? Zo'r. O'zingiz oshpaz ekansiz, o'zingiz pishirsangiz bo'lar ekan-ku. Doim o'zim pishiraman buni. Xonoyda aka? Labba ekan. Farzandlaridan ham ota-onaga nisbatan aliment undiriladimi? Ha, undiriladi. Hozirgi kunda bu amaliyotimiz bor. Farzanddan aliment undirish bir isnod sifatida ko'rinardi. Endi haqiqatan bu o'zbekchilik mentalitetiga to'g'ri kelmaydi-da. Hozirgi kunda bu farzandlar ota-onasidagi umuman yordam bermay holatlar ham ko'payib qolyapti negadir. Juda ham ko'payib qolgan. Bir uyda yashasa ham murojaat qilishadimi? Bir uyda yashasa murojaat qiladi. Ya'ni bu qanday holatda murojaat qiladi? Mehnatga layoqatsiz va yordamga muhtoj bo'lgan ota-ona voyaga yetgan mehnatga layoqatli farzandlaridan moddiy yordam undirish to'g'risida sudga talab bilan murojaat qilish huquqi bor. Bittasidan so'rash mumkin, lekin sud qolgan farzandlarni ham jalb qiladi. Ota yordam bermayotgan farzandidan moddiy yordam so'raydi. Ya'ni boshqalar yordam beryapti, lekin o'sha yordami unga yetmayapti. Boshqalar yordam berib turganda, yana buning ham yordam berishi maqsadga muvofiq bo'ladi-da. Ota onaga voyaga yetgan mehnatga layoqatli farzandlardan mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 11.75%dan kam bo'lmasligi lozim. To'ya solamiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Go'shtimiz ham tayyor bo'ldi, xudo xolisa. Suvi chiqib ketdi, endi piyoz tolsak ham bo'ladi. Dunyoda aka, men sizga maylimi shu piyozni? Soling aka. Hamma soling aka. Alashtirib o'rayman menga. Alashtirib. Birinchi marta qozonda. Buni gashti boshqacha ekan-ku. Endi aniq urganaman. Buni gashti boshqacha ekan. Bo'ladi? Endi qitak. Alashtirib olamiz. Bo'la. Yo'q, bismillah. Piyozni sal o'lsa bo'ldi, yetadi. Yetadimi? Yetadi. Bunyoda aka, bu ziravorlar nima uchun soldik? Ta'm berish uchun. Ta'm beradimi? Aha. Mazali bo'lishi uchun. Ayniqsa ziraniki boshqacha chiqsa kerak. Ha. Buni qancha vaqt qo'zg'aymiz endi? 2 minut. To'g'rimiz, piyoz o'lguncha. Ha, piyoz o'lishi kerak. Abu, Bunyoda aka, ovqatni bu holatida pishirsa, so'kuroq bo'lar ekan. Ha, balgarskiga qo'ysa, boshqa ovqat, avashami. Ha, farqi yo'q ekan. Shu bitta balgarskida farqi bor ekan. Chunki bilaman-da, bunaqa ovqat so'kuro deyiladi. Aynan shu ko'rinishi. Piyozimiz ham tayyor bo'lib qoldi, shekilli. Buni ham xuddi shuni aralashtirish kerakmi? Yo'q-ku. Voyda keyinda bir bu ovqatni uyda qilib berasiz. Ha, endi aniq qilib beraman. Bu gashti boshqacha ekan undan. Hozir suv solamiz. Tayyorlanish ham naqa ko'p vaqt olmas ekan. Yana aralashtirayapman.
Ha, oshpaz bo'lib ketdingiz, Humoyna aka oshpaz. Men aytmang, rahmat. Ovqat qilish uchun ehtiyoj bo'lish shart emas, qiziqchi bo'lsa bo'ldi. Xo'sh bilan. Shunday shunday. Ana Son aka, hali ham rahmat sizga shu chaqirganingiz uchun. Shu bahona mana kimlargadir huquqiy ma'lumot berdik. O'zim uchun esa qanaqadir bir qiziqish uyg'onib, men ovqat pishirishdan o'rganyapman. Yaxshi narsa o'rganib oldingiz. Ko'rdingiz? Ham yaxshi studiya, ham yaxshi oshpaz bo'lib ketasiz bu yoqdan, xudo xolasi. Juda ham ko'rinishi ishtahani ochyapti, to'g'risi. Mazasi ham menimcha ko'rinishiga yarasha bo'ladi degan umiddamiz. Ovqatimiz ham tayyor bo'lib qoldi, xudo xolasi. 2 minutda kim pishadi? Barga sizkimiz 5 minut qovuramiz bo'ldi. Sizlar sekin chiqib o'rasizlar, men o'zim u yog'ini qarayman. Bo'ldi. Biz qoyillatamiz u yog'ini. Mana ovqatimiz ham tayyor bo'ldi. Qani endi o'zingiz bir boshlab bering, satib ko'ringchi. Bay, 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 bay. Qani? Zir bo'pti. Ajoyib taom bo'pti. Og'zingizni eriydi. Menga juda yoqdi. Suhbatimiz davom ettirib qo'ysak, Humoyna aka, mana aliment undirish bo'yicha sud qarori chiqdi. Undan keyin oilalar yarashib ketdi, birga yashashdi. Yana muammo bo'lib ajrashib ketishsa, shunda birga yashagan davr uchun aliment to'lanadimi, yo'qmi? Buni isbotlab berish qanaqa bo'ladi? Demak, ayol dastlab nizo bo'lmagan taqdirda aliment undirish to'g'risida ariza bilan murojaat qilsa, ariza tartibida sud buyrug'i chiqarib beriladi. Turmush o'rtog'i bilan yarashgan taqdirda turmush o'rtog'i aliment undirish to'g'risidagi sud buyrug'ini bekor qilish to'g'risida ariza bilan murojaat qilsa, sud buyrug'i bekor qilinadi. Sud buyrug'i bekor qilingandan keyin ular birga yashadi. Yana ma'lum bir muddatdan keyin turmush ularning tarafi o'zaro kelisha olmagandan keyin yana ayol kishi chiqib ketdi. Endi sud buyrug'i bekor bo'lgan, aliment undirilmaydi. Endi shu holatda ayol kishi da'vo tartibida, demak, sud aliment undirish to'g'risidagi talab bilan sudga murojaat qilish huquqi bor. Da'vo tartibi ariza bilan murojaat qiladi. U shunda da'vo tartibi ko'rib chiqib, alimentni sud alimentni oldingi davr, ya'ni sud buyrug'ida ko'rsatilgan muddatdan undirish belgilanadi. Endi oraliqdagi yashagan davrini da'voga qarzdor, ya'ni aliment to'lovchi, turmush o'rtog'i. U da'vo tartibi, ya'ni o'sha davrdagi birga yashaganlikda moddiy ta'minlanganligini tasdiqlovchi hujjatlar bilan da'vo tartibida aliment to'lash ma'lum o'sha muddatni ozod qilish to'g'risida talab bilan chiqadi. Talab bilan. Xo'p, agar haqiqatdan o'sha holat tasdiqlansa, ozod qiladi. Lekin tasdiq bera olmasa, da'vo talab bilan bo'ladi. Mana Humoyna aka aliment to'lamay yurganlar ham bor-da. Shu alimentni qancha vaqt to'lamay yursa, javobgarlik bor. 2 oylab, 3 oylab, yillab to'lamay yurganlar ham bor-da. Qanaqa chora ko'rish kerak? Aliment to'lamaganlik holati 2 oy tasdiqlansa, ya'ni 2 oy davomida qarzdor aliment to'lamasa, tegishli hujjatlar rasmiylashtirib, jinoyat sudiga olib chiqadi. Ya'ni birinchi marta ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Ma'muriy javobgarlikda, ya'ni 20 barobar miqdorda, demak 15 yilga qamoqqa olinadi. Yana 2 oy davomida qarzdor ushbu aliment majburiyatini bajarmagan taqdirda unga nisbatan jinoyat kodeksining 122 moddasi jinoiy javobgarligi bor. Jinoiy javobgarligi bor. Ya'ni bu yomon degan. So'nggi savolim, aliment to'lash qachongacha davom etadi? Xo'sh, demak, alimentni undirish turlari bor. Demak, aliment undirish to'g'risida kelishuv shartnomasi sud hujjatiga asoslanib. Kelishuv shartnomasi bo'yicha aliment oluvchi yoki aliment to'lovchidan biri vafot etgansa, ikkinchisi kelishuv shartnomada ko'rsatilgan holatlarda va uchinchisi kelishuv shartnomasi muddatiga qadar. Ikkinchi holatda sudning xalqaro qaroriga asosan, sudning hujjatiga asosan undirilayotgan holatlarda bo'ladi. Birinchisi, bolalar voyaga yetganda yoki voyaga yetmasdan turib to'la muomala layoqatli topilganda. Ikkinchisi, farzandlikka olingan, ya'ni shaxs o'zining farz bolasi boshqa shaxs tomonidan farzandlikka olingan. Er yoki xotin, nima, o'sha aliment oluvchi
mehnatga layoqatli deb topilganda, aliment oluvchi boshqa nikohga kirishganda va so'ngisi aliment oluvchi yoki aliment beruvchilarning biri vafot etganda aliment olish to'xtatiladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bugungi mavzuimiz aliment mavzusi bo'ldi. Bu mavzuni imkon qadar ochib berib sizlarga yetkazib berishga harakat qildik. Agarda biz buni uddalagan bo'lsak, biz bundan xursandmiz. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Aniqroq sizga katta rahmat. Rahmat. Olang, davom etamiz endi. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim.